Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan Top UZ kanali. Bugungi videoda James Webb teleskopining koinotdan olingan navbatdagi suratlari bilan tanishtirib o'taman. Birinchi surat Pandora klasteri, Abel 2744. Astronomlarning fikriga ko'ra, NASA James Webb teleskopidan olingan ushbu tasvirda 50 mingga yaqin infraqizil yorug'liklar manbai tasvirlangan. Ularning yorug'ligi teleskopning detektorlariga yetib borishi uchun turli masofalarni bosib o'tdi. Bu kosmosning cheksizligini bir tasvirda ifodalaydi. Tumanli yorug'lik bilan o'ralgan yorqin oq buloqlar Pandora klasteri galaktikalari bo'lib, mega klasterlarni allaqachon hosil qilishi uchun birlashadigan katta galaktikalar klasteri. Massa konsentratsiyasi shunchalik kattaki, fazo vaqt to'qimasi tortishi ta'sirida egilib, mintaqani astronomlar uchun ayniqsa qiziqarli qiladigan effekt yaratadi. Teleskopning gravitatsion linza deb nomlangan tabiiy kattalashtiruvchi oynasi orqali ular juda uzoqdagi yorug'lik manbalarini ko'rishlari mumkin. Ularning ko'pchiligi koinotdagi ilk galaktikalar bo'lib, rasmdagi boshqa qizil manbalar ularning asl tabiatini aniqlash uchun teleskopning near infraqizil spektrografi yordamida kuzatuvlari bilan hali tasdiqlanmagan. Near infraqizil spektrografi ma'lumotlari masofani o'lchashni va tanlangan manbalar tarkibining tafsilotlarini taqdim etadi. Bu koinot va uning vaqt o'tishi bilan qanday rivojlangani haqida ilgari mavjud bo'lmagan ma'lumotlarning boyligini ta'minlaydi. Ikkinchi surat qo'shni galaktikalar yuqori burchakli aniqlikdagi fiziklar tomonidan o'rganilishi kerak bo'lgan 19 ta galaktikalardan biri ko'rsatilgan. Qo'shni panjarali spiral galaktika NGS-1433 ning spiral qo'llari o'ta yosh yulduzlar energiya sochayotgani va ba'zi hollarda yulduzlar aro muhitdan gaz va chang chiqarayotgani haqida dalillar bilan to'la. Optik tasvirda qorong'i va xira ko'rinadigan joylar Webbning infraqizil kamerasi ostida yonadi. Bu yulduzlar aro muhitdan chang va gazning to'planishi. Yulduzlarning paydo bo'lishidan yorug'likni o'zlashtirish va uni infraqizil nurlarga qaytarish bilan bog'liq. Webbning NGS-1433 tasviri yulduzlar shakllanishi bilan bog'liq dinamik jarayonlar butun galaktikaning kattaroq tuzilishiga qanday ta'sir qilishini aniq ko'rsatib turibdi. Galaktikaning markazida noyob ikki halqali tuzilishga ega bo'lgan zich yorqin yadro teleskop o'lchamlari bilan nozik tafsilotlar bilan porlaydi. Bunday holda bu qush halqa aslida galaktika poyasi bilan avval shaklni hosil qiluvchi mahkam o'ralgan spiral qo'llardir. NGS-1433 Seyfried galaktikasi bo'lib, odatda yerga nisbatan yaqin joylashgan va markazda o'ta massali qora tuynuk bo'lib, materialni yuqori tezlikda iste'mol qiladi. NGS-1433 tasvirdagi yorqinliklar va changning yo'qligi yaqinda boshqa galaktikalar bilan to'qnashuvini ko'rsatish mumkin. NGS-1433 yerdan 46 million yorug'lik yili uzoqlikda Sentinental yulduz turkumida joylashgan. Bugungi ma'lumotlar o'z nihoyasiga yetdi. Agar video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'ling. Eng qiziqarli faktlar va ma'lumotlar hali oldinda. Ko'rishguncha.